Так, значит, birinchi ozi platforma bo'yicha mini bloklarimizdan boshlaymiz. Mini lessons. Nima? Dan iboratmi? Strukturasini kratko tushuntirib o'taman. Sizlarga proyekt strukturasi. Framework, the core framework. Framework nom topamiz keyinroq. Yarkiroq, takoy nom bo'lish kerak, xullas. Jarangdor bo'lish kerak. O'ylab ko'ramiz. Ular strukturasi nimadan iborat? Actions degan namespace ichida actions degan folderda bu yerda actionli gotovy kontrolga podключаться qiladigan actionli. Ammo actionlarni ko'rayapsizlar. Har bitta action extend z action degan klassdan extend bo'ladi. Z action degan klass bu bizda system speed degan nimada namespace ichida joylashgan. Xullas, i mana bu любой har bitta action ichida o'zining funksiyalari bo'ladi, o'z metodlari bo'ladi. Run create action bor. I run degan metod bo'lishi kerak. Run degan metod implementatsiya qilish kerak bu. I override qilasan dedi. Bu z action man hamma actionlarda run degan metod bo'lishi kerak. Run degan metod chaqiradi-da bu. O'shani implementatsiya qilib, ya'ni chaqiradi. I shu yerda, допустим, bu create action ichida ishlashini ko'rsatadi masalan. Create action bu masalan, birorta допустим, kompaniya bo'lsa, mana kompaniyani mana shu bosasan-ku mana plus deb bosdingmi? Mana create ISPX. Mana company create ISPX. Именно bitta mana shu to'rt qator kod mana shu narsalarni polni generatsiya qiladi. Masalan kompaniyalar uchun yoki xuddi shunaqa masalan core user deylu core user emas core user create mana bu yerda userlarni yaratish bu ham xuddi shunaqa bitta mana shu bitta action ishlayapti shu hamma joyda bitta universal action hamma narsani uchun bu javob beradigan action именно mana shu ran ichidagi mana shu kod borku mana shu kod mana shuni polni generatsiya qilib beryaptida endi bu qatti qanaqa qilib ishlaydi bu hozir mana qara core user deyaptim admin core user wait zoft.uz entry point dan boshlaymiz entry point bu yerda nima execute degan folder execute ichida demak cmd rest web degan folderlar joylashgan entry point birinchi lessonimiz entry point bo'yicha bo'ladi demak hozir bu bu platforma yordamida bitta shu platformani o'zi yordamida universal demak ham web application ham rest api ham cmd console application yozsa bo'ladi qanaqa formatda ishlaydi demak har bitta uchta tipdagi application yaratishimiz mumkin это application type endi допустим web application degan bo'lsa bu yerda уже biza yaratadigan applicationlarni neymlari joylashgan то есть bitta shu platforma bitta mana shu directory structure ichida biza nechta xohlasak proyekt yaratishimiz mumkin хоть millionta хоть 100 000ta хоть 1000ta proyekt yaratishimiz mumkin mana shu yerda ichida web ichida yozib ketaveramiz masalan bitta proyekt keyingi proyekt masalan nomini допустим chat deb nomlashimiz mumkin masalan или там qanaqadir boshqacha proyektdagi crm deb nomlashimiz mumkin farqi yo'q любой проект и kompaniyani любой название ham qo'yishimiz mumkin proyekt yaratamiz ichida keyin uni entry point bo'ladi entry point qanaqa допустим wait uchun bo'lsak index.php index.php bu entry point bu yerda masalan zoft uchun bu ham index.php bor ko'ryapsizlar hamma joyda index.php bitta zcdn degan narsada index.php bo'lmaydi bu faqatgina content delivery network то есть universal bitta cdn host bu yerdan o'sha hamma assetlar shu yerdan ko'chiriladi endi bu qanaqa ishlaydi nima uchun bu yerda mana web man yozyapman wait допустим web zsoft qanaqa qilib допустим brauzerga mana zapros beryapman wait zsoft.uz web zsoft.uz qanaqa qilib bu yerga zapros beryapti qanaqa qilib bu ishlayapti degan savol man hozir tushuntirib o'taman shu narsani entry point bo'yicha demak bu nginx ham kratka qamrab ketadi nginx masalagi server degan o'rnatiladi dedim server degan folder это folder ichida полный bizani stekimiz joylashgan buni hozir подробно ko'rishimiz uchun buni ochamiz php shtormda nginx konfiguratsiyalarini hozir tanishib chiqamiz konfiguratsiya bilan o'ng tomonga o'tkazib qo'yamiz чтобы ishimiz o'ngidan kelishi uchun nima qiladi serverni ochamiz bu yerda demak nginx postgres php 7 и mysql konfiguratsiyalar php konfiguratsiyalarini sizlarga tushuntirib o'tdim php ini degan faylda joylashgan endi nginx konfiguratsiyasi nginx konfiguratsiyasi nginx это web server mana bu nginx exe degan protsess o'sha запускать qilib полный web serverga javob beradi qanaqa qilib bu ishlaydi degan savolga javob berib o'taman mana bu programma bor anvir task manager sizlarga o'rnatdinglar o'sha yerda mana bitta connections degan joyda kamta local port degan joy bor local port o'sha lokalniy kompyuterda ochilgan portlar mana bitta bo'ldi bo'ldi lokalniy portni qanaqa protsess ishlatyaptida uni keyin bilolmayapsizlar sizlar nima qayerdan ishlayapti nima qilyapti local port именнoki o'sha qaysidir protsess o'sha local portni ochilgan bo'ladi mana v данном случае это z server uz mana nginx ko'ryapsizlar 80 portni egallab turibdi listen qilib turibdi ham time weightga qaramaysizlar listenga qaraysizlar qayerda listen bo'lsa значит bu narsa nginx 80 portni egallab olgan то есть sizlarni kompyuteringlarga 80 portga zapros kelayotgan bo'lsa
uzilidan mana lokalni berasizlarmi yoki qayerdandir internetdan yoki lokalni setdan kimdir sizlarni kompyuteringlarni iplarni yozib yozsa masalan mana buyerga yozyapti masalan buyerga 10 10 mana shu yozyapti iplarni sizlarni masalan 10 10 uch 207 mana ipim yozyapti 80-chi portga bunday yozdi mana shu nginx ga qarab ketyapti zapros nginx уже javob beradi sizlarga chunki mana shu nginx ga keladi hamma zapros mana nginx ga keladi nginx keyin hal qiladi qatdan buni nima danniyni ko'rsatishi sanga sen tu browserga nima danniyni ko'rsa nginx hal qiladi endi 443-chi port bor bu sen qachonki https deb yozsang tps deb yozding bunday yozding bu degani 443-chi port degani tushunasizmi unda buni ham hozir 443-chi portni mana kim eshityapti bundoq qarasam u ham nginx eshityapti ko'ryapsan 443 ham 80 ham nginx eshitib o'tiribdi mana shu nginx degan protsess buni masalan bilib olib show file in explorer desang ata sanga ochib beradi nginx qayerda turganini ko'ryapsan mana d develop projects all server nginx ichida turibdi mana mana shu nginx hammasiga javob berayotgan narsa bitta windows uchun mo'ljallangan nginxda bu вот endi hamma zaprosda demak brauzerdan yozsang 80-chi portda ham htpsda ham nginx kelyapti nginx qayerdandir olib buni sanga nima qilib berish kerak olib berish kerak то есть qaysidir данныйni ko'rsatish kerak обработ qilib bek ko'rsatish kerak mana sanga deb shu brauzerga berish kerak zapros то есть qanaqa f12ni bossanglar ana bitta network degan tab bor mana shuni o'ziga f5 bosasizlar mana bitta demak bu narsani chiqishi uchun bu yerda allni bossanglar mana ketyapti login ispx login ispx mana login ispx bitta mana html bu mana preview desanglar bu yerda previewsi response mana ham kod kelyapti html kodni brauzerga mana mana shu html kod kelyapti html kodni ichida keyin уже mana mana bitta link ham css mss jslik bor chaqiryapti keyin brauzer mana shu css jslar ham yo'llarini olyapti mana bitta уже дополнительно bularni загружать qilishni boshlaydi tushunyapsan bularni загружать qilib oladida keyin bir bu yerda klientni ko'rsatadi то есть klientga birinchi ham html kod ko'r keyin ham css jslar ko'rib keyin уже полный san stiling hammasini ko'chirib olgandan keyin полный сайтинг ko'rinadi sanga hammasini bular o'sha nimaga nimadan oladi masalan bu yerda qanaqa host ko'rsatilgan bo'lsa mana bitta bunday slash assets deb yozib ketdingmi mana bu hostni qo'shadi shu yerga o'sha yerdan ko'chirishni boshlaydi tushunyapsan полный o'sha yerdan olishni boshlaydi то есть hammasiga nginx javob beradi bu yerda то есть nginx orqali ishlaydi endi qanaqa bu yerda hozir nginx обработка qilyapti допустим bir nechta hostlar bor bizada qanaqa hostlar borligini qayerdan bilishimiz mumkin mana projects all ichida utility bor ichida host profiles bor host profile zapisga qiladigan bo'lsak develop degan mana bu pay nimamizda mana bu yerda hamma o'sha biza ishlayotgan mana proyektlarim mana bu hostlarim joylashgan ko'ryapsizlarmi zsoft zot zcdn ikkala tg wades ko'ryapsizlarmi bor hamma proyektlarimizni testovый proyektlar ham bu yerda bor mana shu yerda host mana mana shularni hammasini nginx обработка qiladi то есть qaysi hammasiga nginxga boradi nginxga qaysi papkalardan olib beradi sizlarga proyektni olib sanga ko'rsatib beradi o'shani mana o'zgartiradi mana buni bossang mana view current host fayl desang mana bu current host faylni o'zgartirib qo'ydi direktorni bossang тоже mana o'zgartirib qo'yadi tushunyapsan ikki marta bossan direktor ichida nima bo'libdi bir bolada o'zgarishlar bo'lgan ekan direktor bor narsani bu yerda kiritib qo'yadi короче apply deysan izmenya bo'lishi kerak bundoq qaraydi bundoq qilsang o'zgarmayapti ko'ryapsan buni bosyapmanda man o'zgarmayapti nimaga o'zgarmayapti chunki host faylda nimadir bo'lgan host faylda demak nimaga o'tasiz system etc ga o'tsanglar host fayl turibdi bu yerda read only bo'lib qolgan mana sizlarga ishkal hammada bo'ladigan narsa read only bo'lib qolganda man host profilesini o'zgartirolmayapti o'sha narsani read only olib tashlab ok qilib keyin host profilesga o'tasizlar nimadir bosasizlarda и view current host ko'rasizlar yana bosasizlarda yana ko'rasizlar shuni mana ko'ryapsizlar уже нормальный уже mana o'zgaryapti mana mana buni bosganda mana o'zgaryapti mana buni bosganimda mana o'zgaryapti все нормальный mana redonni olib tashlagandan keyin нормально ishlayapti endi host profil buni host hal qilgandan keyin mana demak har xil zaprosni beryapmiz biza masalan tg zsof zof har xil hostni beryapmiz hammasi 122.001 ga ketyapti 122.001 bu 127.001 lokalniy server ips local ip o'shanga qarab zapros ketyapti zapros lokalniy serverga kelyapti lokalniy serverda ishlayotgan veb serverga kelyapti veb server bu hozir tanimiz bizda nginx ishlayapti как veb server sifatida nginx kelyapti hamma zaproslar endi nginx nima qiladi bu zaproslarni olib keldi ham deylik mana bu yerda zapros yuborayotgan paytda f12da network tabda mana bu narsa bor mana login ispx mana bu yerda headers degan joyda request header request url degan narsa bor tushunyapsizlarmi mana shu request url ketadi serverga qarab request url qaraydi request urlga qarab turib keyin nginx olib beradi данныйni olib beradi qaysi papkadan olishni hal qiladi request url qaysi host
bitdan o'tgan, qaysi hostingga olganiga qarab Nginx hal qiladi, qaysi direktoriyadan danneni qaysi PHP fayl, qaysi proyektga bir o'tkazib qilib, bu yerga chiqarib berish. Masalan, bitta Nginxda 100 ta proyekt, 1000 ta proyekt bo'lishi mumkin-da, vakantini. Shunosa, endi qanaqa qilib hal qiladi uni? Qanaqa qilib reshat qiladi? Mana bitta Nginx ichida conf degan folder bor. Bu konfiguratsiyalar Nginx. Hatto Nginx conf eti glavni konfiguratsiya, mana Nginx conf zagrujat qiladi. Nginx conf ichida xuddi PHP o'xshagan include include degan joylari bor. Include degan konfiguratsiyadan bu o'ziga mana HTTP degan razdelga, sectionga import qo'yiladi o'ziga. Xuddi PHP da require ishlatasan, xuddi shunaqa narsa include degan narsa. Oladi-da i polniy konfiguratsiyadan import qiladi. Qatdan mana shu yozib qo'ygan joylaringni import qiladi. Bular hammasini o'zim yozib chiqqanman undan. Mana bitta mana mimo type zcore conf degan mana zcore conf include degan nima ichida universal ko'rsa, mana bitta mana universal nastroykalar bor. Hamma saytda uchun taniqli bo'lgan masalan. Keyin bitta mimo types tojo mana include, mana mimo types bor. All sites conf degan narsa ham bu ham hamma saytlarga taniqli bo'lgan nastroykalar, konfiguratsiyalar. Qara. Mana bu JPEG mana bunaqa uchun access log mana bunaqa hammasi o'chirib qo'yganman, keyin expires deyman ko'rasiz, 160 days. Bu nima uchun? Bu degani 1 yilgacha bu narsalar obnovitsiya qilmaydi. To'g'ri. Zapros berganda brauzer buni keshdi. Keshda bor deydi. To'g'ri, bu narsani kechirish qiyin deydi. Tushunsan? Not expired deydi. Not expired deydi. Bu degani уже данныйni boshdan ikkita zagruz qilmaydi, keshdan olib ishlatiladi. Yangidan zagruz qilmaslik uchun shu optimizatsiya uchun bu narsa qo'yilgan. Endi location PHP bo'ladigan bo'lsa, mana shuning interesini joy bor. FastDJ degan narsa bor. PHP FastDJ process manager degan narsa bor, masalan Linuxda bu narsa ishlaydi. PHPda PHP FPM degan narsa yo'q. FastDJ process manager faqat Linuxda ishlaydi, lekin PHPda uni emulyatsiya qiladigan programma bor. To'g'rimi, men PHPga kelganda, mana bu PHP FPM degan boshqa veb server, tipo veb serverga zapros beradi. Bu process manager, это veb server emas. Xuddi process manager mana bu yerda ochsangiz turgan protsessli, hatto PHP deb olsangiz chiqib keladi. PHP CJI chiqadi, ko'rasizmi? CJI, FastCJI. Это CJI, PHP CJI degan executable fayl. Bu ishlayapti, mana bu yerda connection summit, show connections from all process deb chiqsangiz, mashina o'zini определённый portda o'tiradi bu narsa ham. Bu 90-90 ning portda o'tiradi. Bu yerda hozir listing qilib ko'rsatmayapti, na samom deb bu именно shu portda listing qiladi. Mana bu 90-90 ning portda egallab olib o'tiradi. Mana, ha. Mana bu PHP spawner, mana bu eshitdi. Spawner eshitdi 90-90. Mana ko'rasizmi? Spawner eshitdi. Bu spawner degan narsa nima narsa? Mana bu narsa u. Mana PHP 7 degi, mana bu anta spawn degan exe bor, mana spawn degan exe. PHP spawnerda mana shu eshitib o'tiradi mana shu portni. To'g'ri, oxiri PHP bilan tugagan zapros bor-ku. Oxiri o'sha PHP fayl obrabotkasiga ketayotgan zapros. Masalan, bu yozdi, masalan, index PHP deb yozdingmi? Index PHP deb yozding. Ushan bu zapros avtomatik mana shu nimaga keladi? Mana PHP PHP ichiga ketadi. Ichiga ketadi, mana shu yerda уже o'sha indeksni bu PHP oladi. Oladi, uni parses qiladi, ichida bor narsalarni obrabotkasini qiladi, yozgan skriptlarni ishlaydi. Bazadan bu bazadan narsa oladi, o'tdan bu yerdan oladi, danlanadi. HTML kodni generator qiladi, Nginx ga beradi. Nginx tayyor HTML kodni olib klientga yuboradi. Shunga shunaqa formatda ishlaydi. Endi entry point to'g'risida gap ketyapti, entry point qanaqa qilib ishlaydi? To'g'ri, qanaqa Nginx uni dasturlat qiladi? Conf ichida vhosts degan folder bor. Vhosts. Bu yerda mana mana hostda joylashgan. Bu virtualni hosti. Hammasini o'zining virtualni hostlari bor. To'g'ri, mana bu dabuzim zsoft uz deb yozsangiz, mana bu virtualni host ishlashni boshlaydi. Mana zsoft uz degan mana bu server name degan konfiguratsiya, mana server name degan sectioni именно shunga javob beradi. Server name либо zsoft uz либо tridalli zsoft uz bo'lsa, mana bu yerda nima yozsam masalan o'shani. Ketyapti mana. Bu ketyapti kod, mana buni chek ketyapti. Execute web zsoft chek ketyapti. Tushunasizmi? Mana buni qarab ketyapti. Hozir bu yerda mana bu narsa curling table doesn't exist deyapti. Xo'p, пожалуйста. Chunki mana zsoft o'ziga ketyapti, mana bu folder ishlayapti. Bu folderda vaqti boshqa table nastroykalarda. Tushunasizmi? Mana proyekt ochadigan bo'lsa, mana qasan execute web zsoft. Ko'rasizmi? Mana shu yerga zapros beradi. Mana execute web zsoft. Bu yerda index PHP ga zapros hammasi kelib tushadi. Mana index PHP ga. Bu yerda уже sani уже nastroykalaring, boshqa narsalaring bu yerda joylashadi. Tushunasizmi? Mana endi mana shu index PHP ga. Endi hozir biz ishlatayotgan, допустим, wait ishlatyapmiz, mana wait degan narsa. Bu yerda wait is допустим, да? Mana wait is soft, либо wait is that soft. Mana wait is that soft deb yozding.
u mana execute web wait degan folderga qarab ketadi. Mana u bilan yozsang, mana ikkita host keladigan bo'lsa browserdan. Tushunsa, mana bu folderdan senga processing qilib beradi. To'g'ri, buning ichidagi index.php ga zapros yuboradi. Buning ichida index.php bo'ladi, defaultning o'zi index.php ku. O'shaning ichiga zapros yuboradi mana wait ichiga. Wait ichiga keladi-da, mana bu yerda mana execute web wait. Ichida mana index.php ga zapros yotdi. Mashdan boshlanadi mana bu zapros obrotkasi bor-ku, mana bu narsalarning hammasi, mana shu narsalar hammasi shu yerdan boshlanadi. Bitta shu index.php dan. Hamma mana bu yerda wait z soft deb yozgan narsalarning hammasi aylanib-aylanib shunga kelaveradi index.php ga. Index.php уже mana bu URL bu yoqiga qarab, mana admin mana core user create mana ispx ga yotdi. Bu yoq request URL ga qarab turib, mana mana bizni o'zgarmasdan qovuradi bu. Bu narsa это http host. Bunga mana mana shu narsa bu yerda prisustib qotdimi boshida http host bo'lib. Avtomatik zapros aylanib-aylanib web wait index.php kelaveradi. Palibumu. Bu yerda boshqa faylga o'rni php bitta shu fayl. Shunga keladi-da, keyin bu fayl mana bu yoqni parsis qiladi-da, mana admin core user create mana shuni parsis qiladi-da. Shunga qarab turib kerakli modulni ulaydi, kerakli kontrollerni ulaydi, kerakli actionni ishlatadi. Shunsan kerakli actionni vizif qilib beradi. To есть, mana в данном случае admin core user create ispx ishlatdi. Buna keladi. Buna mana birinchisiga qaraydi. Birinchisi bu deydi, o admin degan modul. Mana uchta kelsa, uchta bo'ladigan bo'lsa, mana ikkita slash bilan kelsa, demak, birinchisi modul avtomatik hisoblanadi. Shunsan o deydi, admin degan modul deydi. Mana indeksga yotdi mana web wait indeksga yotdi zapros. Mana bu yerda mod degan joyi bor, app degan joyi. Mod degan joyi mana bu yerda web degan popkada turgani bu. Shunsan endi bu yerda mana executive cmd bor. Buning ichidagilarga qarasanglar, mana bu yerda asrozat php turibdi. Bu yerda mod degan joyida cmd yozilgan. Mana buni mod degan joyida web yozilgan. Ko'rasizmi? Mana bu cmd console application, mana bu web application. App degan joyida mana wait. Wait mana popkani nomi. Tushunsan? I bu yerda ham mana app degan joyida wait yozilgan. Bu ham o'sha wait degan popkani nomi. Mana bu. Ko'rasizmi? Ikkalasidan ham bir xil. Xo'p. Bu yerga keldi. Keyin уже mana bu konfiguratsiyalarni import qiladi o'ziga, kerakli konfiguratsiyalari bor. Shuni mana mashin correctni parsis qilish uchun kerak bo'lgan konfiguratsiyalar. Bazaga ulanish, boshqa-boshqa hammasi shu yerda joylashgan. Konfiguratsiyalarni import qiladi, mana config qiladi, keyin bitta new application run deb bitta zaps qiladi. Bo'ldi. Mana shu application run degan ichida bu application mana bitta konfiguratsiyalarni olib, ichiga kiritib yuboradi applicationni i mana shu yerda polniy настройкалардан kelib chiqqan holda kerakli modul controller actionlar zaps qilib beradi. Har bittasi mana bitta o'zgarsa, masalan create masalan index deb o'zgarsa, уже boshqa action ishlaydi. Tushunsan? Masalan bu yerda update mi boshqa narsa deb bo'lsa, endi clone deb o'zgarsa, уже clone ishlamaydi bu narsa. Chunki clone uchun mana id degan parametr kerak. Tushunsan? Уже mashinaga qarab, mashin URLga qarab o'zgaradi hamma narsa. Endi qanaqa qilib o'zgarishni endi уже mana keyingi urokda mana kratko tushuntirib o'taman. Bu yerda hozir kelyapti. Endi qatdan oladi mana shu modullarni davomizni, o'sha controller action davomizni modullarni уже konfiguratsiyadan oladi. Konfiguratsiya biz registratsiya qilib qo'yishimiz kerak. Qaysi modulni, qaysi mana bu URL uchun qaysi modullarni biz ishlatamiz. O'shani registratsiya qilib ketamiz. Bu endi hozir entry pointlar bo'yicha kratko introductory kurs.